sizlarga mana shu BYD Song L'ni pluslari hamda minuslari qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Bugun siz bilan mana shu mashinani haydab ko'ramiz. Stabilizatsiya, tormozlash sistemasi qanaqa ishlaydi, podveskasi yumshoqmi, qattiqmi, bu mashina o'zi yo'lda o'zini qanaqa tutadi, pluslarini, minuslarini bugun siz bilan ko'rib chiqamiz hamda o'zimdagi o'sha mashina haqidagi bor fikrimni sizga yoritib berishga harakat qilaman hamda mashinalarni agar iloji bo'lsa o'ziga o'xshaydigan bironta bir mashinaga ham solishtirib ham aytib o'tib ketamiz. Kelinglar bo'lmasam mana shu mashinani birgalikda ko'rib chiqamiz. Hali mashinani unaqa reski manevrlar qilib haydab ko'rganim yo'q. Endi to'g'risini aytganda mashina yamaladan yaxshi o'tyapti, lekin menimcha podveskasi sal jo'skiroq deb o'ylayman. Jami unaqa yumshoq emas. Endi to'g'ri, o'zim fikrimni aytib ketaman, balkim adashayotgan bo'lishim ham mumkin. Lekin mana shunaqa tekis yo'lda yursangiz, ham vashe mazza qorar ekan odam. Yana bitta plus taraflari mashinani mana shu ko'rinishini o'zi, mana shu salonni o'zi odamga baribir boshqacha ruhiyat beradi. O'zini yo'lda ketayotganida, agar mana shunaqa mashina haydaydigan bo'lsangiz, baribir odam o'zini boshqacha his qiladi. U mashinani puli yoki anusiga qarab emas, u prosta mana shu o'tirib ketayotgan komfortingizga siz pul to'laysiz-da, mashinani o'zini yurishiga, tezligiga, necha kilometr yurishiga emas, mashinasiga ham ayniqsa pul to'laysiz. Shuning uchun balkim bu mashinani narxi arzon emasdir, to'g'ri. Lekin shunga yarasha yaxshi komfort qilib qo'yishgan. Ya'ni mana shu men o'tirgan sideniyalar ham juda ham mana shu sideniyalari, materiallari mana shu ushab ko'rsangiz, agar vashe zo'r qilingan. Hamda abagrev, abduflari bor, massaji bor, hattoki mana shu atamankalari ham regulirovka qilinadi. Endi faqat hozir mashinaning pluslari haqida aytib ketaman. Iloji boricha keyin uje mashina haqidagi polning o'sha minuslari bor bo'lsa, minuslarini ham qo'shib aytib ketaveraman. Ko'rinish, agar o'zingizga yaxshi regulirovka qilib olsangiz, mashinada gabaritlarini bemalol sezasiz. Hozir masalan, normalnida turibdi. Bitta sportga qo'yib, hozir mana shu yerda sal ochiqroq joyda haydab ko'rsam bo'ladi. Razgon masalan, dinamikasi juda ham yaxshi. Bitta motorligi bu, buni ikkita motorligi ham bor. Ko'rib turganingizdek, o'zi 120 ga chiqib ketdi mashina. Hech qanaqa o'ylanmasdan. Sal sekinlashamiz. Skorni hozir qarang. Shunaqangi spokoyni ketamiz, lekin aslida hozir mana 90 ga tushdi. Hozir masalan 100 da ketsam ham mashina o'zini juda ham spokoyni tutadi. Mana masalan razgon bilan hozir mana 100 ga chiqdi. Rul mamnaqa sal masalan nima deydi, o'zimizning mashinalarda sal tezlashsangiz rulni qochishni boshlaydi-ku, bundan naborot qancha tezlashsangiz shuncha rulni qattiqlashadi. Ya'ni kamdan kam o'sha bo'ladigan masalan shamoldan bo'ladigan mashinalar katta tezlikda ketayotganda shamoldan ko'pincha masalan chapga yoki o'ngga ketib qoladi yoki bo'lmasa rul o'ynab ketishi mumkin. Bunda unaqa narsa kuzatilmaydi. Chunki avtomatik rulni qotadi. I razgoni to'g'risini aytganda bitta motorli mashina uchun juda ham yaxshi. Xo'p. Mashinani masalan ichki komfortini boya ham aytdim. Juda ham ko'rinishi luxury qilingan. To'g'risini aytganda, masalan, bir 2-3 yillar oldin bunaqa narxga siz aniq bunaqa mashina sotib ola olmasdingiz. Hamda bitta narsani aytib o'tib ketish kerak, yana bitta o'zimga yoqqan taraflaridan biri, mana shu mashinani kolonkalari, audio sistemasi. O'sha BYD Hanlada o'sha qaysi bo'lsa, ya'ni o'sha DYN audio sistemasi ishlatilgan. Ovozlari mana sal qo'shib qo'yaman. Chistik chiqadi ovozlari, baslari ham juda ham yaxshi chiqadi. Hamda bu mashinani yana bitta plus tarafidan biri, bu 660 km yuradi deyilgan. Aslida endi kitobida shunaqa deyilgan, 662 agar to'g'riroq aytadigan bo'lsak. Shunda ham mashina aslida endi yurib beradigan holati menimcha 550 km sizga konkret yurib beradi. O'rtacha mana shu
oddiy odam, masalan, konditsionerni yoqadi, yozda средний haydaydi, ora-orada masalan 60 da ketadi, radar yo'q bo'lgan joyda, endi ko'pchilikda bo'lsa kerak, radar yo'q bo'lgan joyda sal bo'lsa ham bosib oladi. Mashina qaydasiz 550 km/cha bu mashinada bemalol yura olasiz. Hamda bu mashinaga o'zini agar oz tushib ko'rsatsam, ko'rsata olsam, ko'rsataman, bo'lmasa yo'q, bu mashinada g'ildiraklari ham Hankookniki turibdi, ya'ni aynan elektromobil uchun maxsus qo'yilgan EV degan yozuvlari bilan qo'yilgan. Ya'ni g'ildiraklar ham juda ham katta rol o'ynaydi. Masalan, g'ildirakning davleniyasi ham katta rol o'ynaydi elektromobil haydagan paytda, ya'ni rasxodiga katta ta'sir qiladi. Bu g'ildiraklar asosan mashinani yo'lda o'zini yaxshi tutish uchun. Nimaga? Qaysi ma'noda? Bu elektromobillardan ko'pchilik biladi, razgon juda ham tez bo'ladi. Shuning uchun bunga o'zini maxsus g'ildiraklarni qo'ymasangiz, men masalan o'zimizda sotadigan maqtab, endi Instagramda maqtab, to'g'ri o'zimizda mashinalar uchun zo'r ketadigan g'ildiraklar bor, lekin u g'ildiraklar mana shu elektromobillarga tushmasligi mumkin. Chunki agar bilsangiz, oldingi videolarda men aytganman, o'sha BYD Championda ham shunaqa yaxshi masroq bo'lgan g'ildiraklar turadi. Shuning uchun ham unda masalan haydab ko'rganlar bo'lsa biladi, 0 dan 60 km/soatgacha agar sportga qo'yib prosta gaz bossangiz, masalan, razgonga ketsangiz, 0 dan 60 gacha mashinani g'ildiragi yaxshi sepleniya olmaydi yo'l bilan, ya'ni chirillab ketadi. A bunda hozir men sizga bitta razgonni qilib ko'rsataman. Zikrda qanaqa bo'lsa, ya'ni o'sha handlerda qanaqa bo'lsa, shuni bitta gazni bosasiz-ku. Dinamika ham zo'r. Ham umuman stabilizatsiyani yo'qotmaydi mashina. Ko'rib turganingizdek, сразу mana shunaqa nima deydi? Bizning O'zbekiston sharoiti uchun yetarlicha bo'lgan razgonga ega. To'g'ri, buni ikkita motorligi bor, bundan anchagina tezroq bo'ladi. Lekin mana shu mashinani o'zim yurishi ham anchagina yetadi. Hamma uchun nima deydi, bu yetarlicha darajada qo'yilgan tezlik, razgoni ham. Maksimal tezligi esa bu mashinada eng qiziq narsa 200 km/soatdan oshadi. Hattoki BYD Han Limited Edition bo'ladimi, yashil bo'ladimi, farqi yo'q. Ularda programmalashtirilgan maksimal tezlik bor, ya'ni 185-190 km/soatdan u yog'iga BYD hali chiqa olmaydi, chunki ular programmasi tomonidan shunaqangi blok qo'yilgan ularga. Ularni yetsangiz agar mashinaga zarar yetib qolishi mumkin. A bunda zavodskoy 200, adashmasam 205 larga chiqadi mana shu mashinani maksimal tezligi. Agar endi mashinaning ozgina minuslari haqida aytsam, boya aytdim-ku, regulirovkalari to'g'irlab olsangiz, mashinaning gabaritlarini tushunish qulay deb. Lekin mashinani agar yangi haydagan odam bo'lsa, anchagina bu mashinaga qiynaladi. Chunki hozir regulirovkani o'zim uchun juda ham zo'r qilib qo'ygan bo'lsam ham, men hozir mashinaning kapotini ko'rmayapman. O'zim uchun lekin juda ham qulay qilganman, lekin kapotni ko'rmayapman. Agar bundoq qilsam, kapot ko'rinadi. Baribir nima deydi, qiyinchilik tug'iladi agar mashinada haydaydigan odam opitni bo'lmasa, bu mashinani sal opiti bor odam haydamasa, bu nima deydi, kuzov O'zbekiston uchun sal pal yangilikroq bo'ladi, chunki faqat sedan kuzov bo'lgan, keyin krossover katta mashinalar bo'lgan, i sedanlar bo'lgan. Katta mashinalarda sal balandroq o'tirasiz, kapot ham ko'rinadi. Bu liftback kuzov hisoblanadi, yangicha, o'sha zikrlarda qanaqa bo'lib boshlab kelgan bo'lsa, bu mashinada ham xuddi shunaqa. Aytgancha buni solishtirib ham ketamiz. Buni gavdasi bo'yicha zikr 001 ga solishtirsak bo'ladi. Lekin endi baribir funksiya bo'yicha, komfort, tortishi bo'yicha u bilan solishtira olmaymiz, chunki masalan, buni 2 motorligi bilan zikrni 2 motorligini razgonidagi farq 0.6 sekund tashkil etadi, ya'ni 3-8 sekundda 0 dan 100 gacha zikr chiqsa, buni ikkita motorlikka 4-4 sekundda chiqadi. Zikrda ko'p narsa ekran orqali boshqarilsa, hattoki mana bu bardachok ham ekran orqali ochilsa, bunda sal endi jaydarroq qilingan, ya'ni tushunarliroq qilingan. Zikr anchagina texnologiya tomonidan bu mashinadan oldinda turibdi, lekin qaysidir tomonlama, ya'ni bu mashina narx tomonlama zikrni o'rnini bosa oladi, chunki bu mashinada siz to'g'ri, endi salgina zikrdan bo'lgan o'sha texnologik ravishdan kamchilik joylari bordir buni. Lekin hozirgi kunda yangi mashinalar uchun, hozirgi davr mashinalari uchun talabga ham javob berib, kerak bo'lsa talabdan sal ko'proq bo'lgan funksiyalari bor. Ya'ni masalan, bu mashinada o'sha hamma aytib o'tadigan o'sha nima deydi, 360 gradus kamera, mashinani datchiklari har xil, datchik dajjadiysizmi, mana bu uxlab qolishingizga qarshi datchik, hamma narsasi bor.
o'sha standartdan ham kerak bo'lsa sal ko'proq funksiyaga ega, lekin Zikr 001 dan anchagina arzon narxga olasiz. I plus kachetva tomonlama, oldin Zikr haydaydiganlar, Zikr sotadiganlar ham hattoki, endi to'g'risi yomonlashmasu, BYD'ni materiallarini ko'rib, BYD'ni materiallari Zikrda qamas deb aytishardi. Ya'ni materiallari baribir BYD o'zi arzonroq ham sifatli mashina bo'lgani uchun materiallar sifat material jihatidan BYD anchagina pastroq, ya'ni sustroq edi materiallar bo'yicha, lekin mana shu Song L'ni chiqarib BYD shuni dokazat qildi, ya'ni ular ham yaxshi materiallar ishlata oladi, kachestvenniy mashinani zborka qila oladi. Mana shu ko'rib turgan mashinangiz, mana shu mashinani materiallarini ko'rsangiz bo'ladi, juda ham kachestvenniy qilingan, unaqa tiqir-tiqir xurustyashchi ovozlar yo'q, ya'ni mashinani zborkasi juda ham yaxshi. Hamda ranglari ham juda ham ko'zga yoqimli, mana shu molochniy ranglarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Juda haydashga ham, ichida o'tirishga ham yoqimli bo'ladi. Yana bitta bu mashinada bitta narsa bor, xuddi o'sha Zikr 001 niki daqa. Mashinada lyuk bo'lmaydi, faqatgina panorama tom, lekin gazli bo'ladi bu ham. Ya'ni hozir mana quyosh tagida yuramiz. Ko'rib turganingizdek, buni ichida o'zini spetsialni gazli kirishi deyilishiga sabab ichiga spetsialni gaz yo'naltirilgandan keyin mana shu tomni ichida to'q fioletovi siyoh rangi o'zgaradi hamda quyosh nurini o'tkazmaydi. Ko'rsangiz bo'ladi, как будто обычный tomga o'xshaydi. Hozir agar mana shu narsani o'chirib qo'ysak, obычный panorama sal tonirovka qilingan panorama tom bo'ladi, lekin anchagina quyoshni o'tkazib mashinaning ichiga nima deydi? Issiqlik jihatidan anchagina ta'sir qiladi. Hozir men sizga ko'rsataman. Masalan, hozir men tomni 100% lik prozrachnik qilib qo'ydim. Hozir mana shu tom sekin siyoh rangdan mana chetidan boshlab ochlashib keladi. Hamda ochlashib kelgandan keyin ko'rasiz, mashinaning saloni ham anchagina quyoshga ko'milib ketadi, ya'ni quyoshni tagida qolib qo'yadi. Hamda quyosh uje ancha yaxshi ta'sir qiladi, nima deydi? Yaxshi ta'sir qiladi degani ancha tez isitishni boshlaydi. Qaranglar, yana bitta minus taraf mashinani esimga tushdi. Agar bu mashinani siz olib, masalan, har kunlik haydovda ishlatasiz-ku, o'shanda masalan, bo'lib turadi shunaqa holat. Endi hamma mashinada bo'ladi, benzinlimi, elektromobilmi, unaqa narsa tanlamaydi. Mashinaning akkumulyatori. Hammamiz o'ylaymiz, mashinaning akkumulyatori kapotda tegadi deb o'ylaymiz. Lekin bu mashinada aynan unaqa emas. Bu mashinaning akkumulyatori hozir bizning operatorimiz o'tirgan orqa sideniyaning tagida. Bu katta minus hisoblanadi, chunki mashina agar o'sha 12 voltlik akkumulyatori endi har birta mashinada o'lib qolish xususiyatiga ega. Agarda mana shu mashinada 12 voltlik akkumulyator o'ladigan bo'lsa, siz orqa sideniyani ochishingizga to'g'ri keladi. Bu menimcha minus hisoblanadi, chunki shundoqqina kapotning tagiga joylasa bo'ladigan narsani orqa tarafga joylab qo'yishgan hamda juda ham neudobni qilib qo'yishgan. I ochganingizdan keyin ham siz ikkilanasiz. Bu narsa akkumulyatormi yoki yo'qmi? Chunki oddiy akkumulyatorga umuman o'xshamaydi. Mana shu tarafi mashinaning minusi desak bo'ladi. Xo'p, yana nima minuslari bor? Xo'p, bugun men sizlarga mashina haqidagi to'liq fikrimni aytib, minuslari, pluslarini aytmoqchi bo'ldim. Ya'ni maksimalni harakat qildim, lekin o'zingiz ko'rganingizdek, mashinaning ko'p minuslarini topa olmadim. Ya'ni aytolganimcha aytdim, ya'ni o'sha minuslarni aytganimdagi mashinani akkumulyator orqa sideniyaning tagida joylashtirilgan bu minus. Ikkinchidan, endi kimdirgadir minus, kimdirgadir bu plus, mashinani lyuki yo'q. Hamda mashinani podveskasi sal jo'skiroq, to'g'risi. Bu nima deydi? Menimcha, agarda balonga masalan nima deydi? Ko'pchilik endi to'g'risi bilmadim, ishlaydimi yo'qmi? Agar azotmi quyishadi balonga, havoning o'rniga azot yuborishadi. To'g'rimi? Azotmi do'stim? Azot yuborishadi hamda mashinani g'ildiragi yumshoqroq bo'ladi deyishadi. Mana shunaqa qilib yoki bo'lmasa sal bo'lsa ham mashinani o'sha g'ildiragidagi damini tushirib bo'lsa ham sal yumshoqroq qila olasiz. Atak podveskasining o'zi to'g'risini aytganda sal jo'skiroq bo'ladi. A plus taraflarini ko'pchiligini aytdim, yana bitta narsani aytaman. Mashinani agar boya videoga qo'yilgan bo'lsa, boyaroq tashqi ko'rinishi ham bitta plus. Mashinani mana bu ichki komforti ham bitta plus. Agar hozir men masalan buni anuvga qo'ysam nima deydi?
круиз контролге койсам, өзі шунда кетип турады. Энди круиз контроль көпчүлүк машиналарда бар, туура хазыр. Лекин баарыбир, нима дейди, машинанын плюс жихатларыдан бири. Мен хазыр боя машинанын панорама томун, газ кришамын өчүргөнүбүзгө тахминан бир 2 мүнөт убакыт өттү. Көрсөңүз болот. Том оддийгине, азгина тонировка кылынган томго окшоду. Анда жүдө эм жакшы ысыгыкты өткөзүп атты. И мана салондун ичинен эм көрсөңүз болот. Полностью как будто эч канака тепемизде том жокду. Худди бир куяш түшүп тургандай көрүнөт. Мана бу сиденья кысымдары, чүнкү куяш буяктан түшүп атты, буяк сая коюп атты буяга, лекин ортароолор полностью мана жарык болуп турупту. Энди баары бир муну жагып койганыбыз жакшыроо болот, чүнкү азыр куяш жүдө эм күчлүү излучениеге ээ, хамда азыркы күндө жүдө эм ысык болуп атты. Так, машинаны азыр мен битте нерсесин кылып көрмөкчүмүн, яны полоса удержаниясын жакмакчымын. Яна битте минус тарафын топтум. Бу машинанын полоса удержаниясын мына şu кнопка аркылуу баса алмайсыз. Фактикине круиз контролун басып койсоңуз болот экен. Полоса удержанияны болсо, адашмасам, через настройки жакып койсоңуз болот. Мен азыр машинада нима дейди, круиз контроль, полоса удержанияны жоктук. А мына карайлы. Күчнү каттык иштетмесем, машина полосаны өзгөртүшкө коймайт. Хамда мына рульга колуңду кой деген жазууну чыгарып берип жатты. И мына мисалан, мен оңроого сал бурмокчу болсам, машина коймайт. Хоп. Тоорусун айтканда, машинанын полоса удержаниясын жоки жакшы иштете алмадым, жоки туура түшүнмөдүм, билмедим, жакшы иштемеди, лекин менимче жол эм битти сабап болот бунга. Мен көрүп турсаңыз болот, жол эч канака чызыгы эм жок. Энди нима дейбиз, азгина бизанын жолу бунака жаңы технологик машиналар үчүн эм сал талапка жооп бермейди. Сал деген болсом эм азгина адашкан болобун, туурусу. Хоп, бу машинаны полностью хайдап көрүп битте нерсени айта аламанки, машина азыркы өзүнүн нархыга нима десем болот, өзүнүн нархыга арзыйды десем болот. Чүнкү машина 600 километр деп 660 километр жүрөт дейилген болсо, 550 километр камыда сизге жүрүп берет. Бу анык нерсе. Шаар ичинде 550 километр жүрүп өтүш, бу тахминен бир капта убактыңыз кетет сизге 550 километр жүрүшүңүз үчүн орточо адамга. Агер биз мисалан өзүбүздүн үйдө канака болсо, мисалан күнүгө 30 километр кайдалады машина. Агер бизге бунака машина түшүп калат деген болсо, тахминен 2 капта кайдалады битте толук заряд менен. А буну битте толук заряд кетсе, тахминен агер үйдө зарядка коя деген болсо канча чыгат? Бир 40 миң сум чыкса катта гап. 40 миң сумга битте толук заряд калып, машинанын 2 капта кайдаса болот да, агер шунака кам кайдайдыган адам болсо, полностью мана şu машинаны алып, расход деген нерсе хакыда унутат. Туура. Бу нерсе эм азгина хато болушу мүмкүн кайсы тарафлама, чүнкү көпчүлүк мана şu электромобиль алса расход камаят дейди. Бу машинаны моюна алмаштырып турушуңуз керек. Бунун фильтрлери эм бар, колодкалары эм бар. Туура, у расходниктерин эсепке алыш керек, лекин мисалан өзү жакылгы турудан карайдыган болсок, жакылгыдан сиз анчегине пул тежеген болосуз. Хамда боя айтканымдагы мана şunakangi жүдө эм чыроолуу машинада, оброю бар машинада, яны BYD-ларны азыр Өзбекстанда оброю анча баланд, башка брендлерге нисбеттен, Кытайдан келген брендлерге нисбеттен оброю анчагина жукары погонада турат. Мана şu жүдө эм чыроолуу ханда качественный кожадан кылынган сиденьялары, массаж, ысытыш, соотуш, буяга сиз бу машинаны жашыроо адам кайдаса, хохласа тез кайдайды, хохласа маневр кылат. Агар жаш каттароо адам кайдаса, шундай айтканда экогамы нормалга коюп алып, кышты печканы жакып, обогревни жакып, жаш каттароо адамлар эм мазза кылып кайдаса болот. Торро жойго түшүп калсаңыз, шунда 360 градус камераны жакып бемалол кайдасаңыз болот. Буланыки айныкса мана şu Songel'ники жүдө эм чөткүй болуп чыккан камералардын качествосу. Тепадан как будто спутниктен көрүнүп тургандай болуп, хамма нерсени сантиметргече көрсөтөт. Нима дейман, бу машинаны азыркы күндө алышка арзыйдыган машиналардан биттеси. Энди хамма функцияларын айтып өтмөдүм, чүнкү бу обзор эмес. Шунчаки машинанын плюс хамда минус тарафларын айттым.
To'g'ri, mashinani podveskasi sal qattiqroq bo'lishi mumkin. Mashinani masalan akkumulyator o'lib qolgan paytda ozgina sizga bir yarim soat 40 minutlik vaqtingizni olib qo'yishi mumkin. Lekin bu mashina menimcha olishga arziydi. Yana ham o'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hamda agarda shunaqangi videolar sizga yoqadigan bo'lsa, like hamda podpiska tugmalarini bosishni unutmang. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Hamda qaysi mashina haqida shunaqangi yana bitta video qilishimiz xohlaysiz, uni ham yozib qoldiring. Videoni shu joyda tugatamiz. China Motors'ta qoling. China Motors xalq tanlovi.